Moskva va Moskva oblastidagi yurtdoshlarimiz diqqatiga. Agar sizga registratsiya, patent, medknijka, NNN va turdavoy dogovor qilish xizmati kerak bo'lsa, ushbu telefon raqamlariga murojaat qiling. Xizmatlar kafolatlangan. Ishonchingiz uchun rahmat. Ukraina rasmiylari harbiy harakatlarni to'xtatib, Moskva bilan muzokaralar boshlashga tayyorgarlik ko'rmoqda. Bu haqda New York Times manbasi tarqatgan xabarga asoslanib, Topvar manbasi ma'lum qildi. Manbada aytilishicha, Kiyev Rossiya bilan tinch muzokaralar orqali jangovar harakatlarni tugatishni rejalashtirmoqda. Mamlakat hukumati allaqachon mojaroni to'xtatuvchi rejani ishlab chiqish ustida bosh qotirmoqda. Ukraina kelishuvlarida mamlakat manfaatlari inobatga olinadigan masalalarni muhokamaga kiritishga qaror qilgan. Ammo frontdagi chigal vaziyat tufayli Kiyevning talablari inobatga olinmasligi mumkin. 2 yildan ortiq davom etgan harbiy mojaro sharoitida Ukraina o'z muvaffaqiyatiga ishonchini deyarli to'la yo'qotgan. Mamlakat endilikda mudofani tashkil etishga ham qiynalmoqda. Hujum qobiliyati esa qoniqarsiz darajaga tushib qolgan. Amerikalik tahlilchilar frontdagi jiddiy yo'qotishlar Ukraina harbiylarini prezidentga bosim o'tkazishga undagan bo'lishi mumkinligini ma'lum qilgan. Chunki shu paytga qadar Zelenskiy hukumati barcha yo'qotilgan hududlar, jumladan Qrimni ham qaytarib olmaguncha muzokaralarga qaytmasligini aytib kelayotgan edi. Oldinroq Rossiya rasmiylari Ukraina shartlari asosidagi tinchlik kelishuvini ma'qullamasliklarini ma'lum qilishgan edi. Kreml shuningdek tinchlik masalasidagi har qanday yig'ilishlarda ishtirok etishdan bosh tortib kelgan. Ammo endilikda tomonlar o'zgartirilgan kelishuv bandlarini qayta ko'rib chiqishi mumkin.